Assalamu alaikum muhterem qarindoshlar. Ko'rayotganingizlar Erkin Asiya radiosi Uyg'ur bo'limi to'g'ri televiziyasining haftalik xabarlar sahifasi. Mazkur sahifamizda bu hafta jarayonida berilgan muhim xabarlarni bir qator eslatib o'tamiz. Men Juma. Men Aqida. Xitoy doiralari Uyg'ur elini 16 yildan beri so'rab kelgan Vanguchanning vazifasidan qoldirilganligini e'lon qildi. Vanguchanning o'rniga Xunan o'lkasining partiya sekretari Chang Chunxian saylangan. Wang Uchuan 1994-yilda Uyghur eliga bosh sekretar qilib tayinlangan. U Uyghur elida vazifasi jarayonida Uyghur elida 1997-yil bir qatim va 2009-yil bir qatim zo'r qarshilik namoyishi yuz bergan edi. Albuki Wang Uchuan Uyghurlarning har ikki qatimki namoyishlarini harbiy kuch ishlatib qattiq bostirib, ko'plagan Uyghur yoshlarini qar qo'yib turmaga tashlagan. 2009-yil 5-iyul urumchi namoyishida Xitoy doiralari 200ga yaqin Xitoy fuqarosining o'ldirilganligini ilgari surgan. Ama Xitoyda ayrıları iki günden kendi Xitoy fuqralarının Uyghurlarga topluş bojim kılış bayqasını akhbaratın yoşurgan ve bugün ziyankeşlik uçurguşlarının sanını ilan kılmağa idi. Wang Uchuan bu nevet Uyghur elindeki vazifesizliğinin kaldırılgan denkin Xitoy Merkezi Komitetinin siyasi kanun komitetine maun sekretar kılıp gitgelgen. Uyghur elini 16 yıl sorgan Wang Uchuan vazifesizliğinin kaldırılgan denkin nevetki Uyghur Abdunum Rayon reisi Nurbekhir'nin mu almashtirildiganligi ilgir surilmoqda. Hong Kongdan chiqadigan Mingpao gazetasi ko'rsatishicha, Xitoy Markaziy komiteti 5-oyda chaqirilgan Xinjiang xizmat yig'inidan keyin Uyg'ur elida ikkinchi qaytimliq kadr almashtirish ilib bordi ekan. Yig'indan keyin kadr almashtirishda Nurbekhir yetkab ketilib, Milliy ishlar komitetiga mudir qilib tayinlanish mumkin ekan. Nurbekhir yetkab ketilgandan keyin uning o'rniga navbatda Uyg'ur elida vazifa tutayotgan Uyghur muavin reislerden biri tanlanıp, reis kılıp bekitildiken. Nurbekhir Uyghur elde reis kılıp tayinlangandan keyin, Qoştil marif siyasetini aktif yürgüzüp, Uyghur eldeki mektepleri Xitoy tilidagi mektepleri koşuş, hareket edip bağan. 5-nji emgek kuchi namida Uyghur kızlarını Xitoy ülkelerdeki zavodlarga yetkep, Uyghurlarning qattiq narazılığını kozgagan reislerden biri idi. Uyghur Milliy Harakati rahbari Rabia Qadir xonim Oslo Erkinlik Munbiri nomli xalqaro kishilik huquq yig'ini uchun 26 aprel Norvegiya poytaxti Osloga yetib keldi. 26 aprel shaharlik hukumat zalida o'tkazilgan ichilish marosimida kishilik huquq fondining qurg'uvchisi. Bu yig'inning bosh tashkilchisi Xalvursin Rabia Qadir xonimni mehmonlarga alohida tanishtirib, Rabia Qadir xonimning jasorati va o'z xalqi uchun to'lagan badallaridan chuqur ta'sirlanganligi. Rabia Qadir xonimni va Uyg'urlarni mangu qo'llaydiganligi. Xitoyning mustabid tizimiga qarshi Uyg'urlar bilan bir saf turib kurash qildiganligini bayon qildi. Oslo Erkinlik Munbiri nomli bu xalqaro yig'inni Nyu-Yorkdagi Kishilik huquq fondi jamiyati tashkillagan. Mustaqil tadqiqotchi Ilham To'xtapandi o'tgan hafta Turkiyada ichilgan xalqaro Turk dunyo madaniyat yig'iniga qatnashmaganligi sababi bilan ochiq xat e'lon qildi. Ilham To'xtaxitida Xitoy hukumatining o'zini Xitoyning qonunlik fuqarosi deb itirof qilgan turqliq o'z asosiy qonunlariga xilof holda uni normal bir ilmiy muhokama yig'iniga qatnashish fursatidan mahrum qilib, chegaradan chiqishiga ruxsat qilmaganligiga norozilik bildirgan. Ilham To'xtaxitida Xitoy qonunidagi belgilangan nizomlardan misol elib, Xitoy hukumatining o'z qonuniga amal qilmaganligini tanqidlagan. Ilham To'xtining bildirishicha Munosabatlik doiralarining Turkiyada ilmiy muhokama yig'ini ochilgan mazgilda uni sayohat qildirib kelish taklifi bilan Xaynan orlig'i ilib ketgan. Ilham To'xtishiyada 5 kun aram oldirilgan va yig'in oyoqlashtirilgandan keyin Beijing qaytirib kelingan. U qaytib kelgandan keyin o'zining Uyg'ur biz to'r bektida mazkur ochiq xatni e'lon qilib, o'tgan hafta Turkiyada xalqaroliq Turk dunyosi ilmiy muhokama yig'iniga qatnashmaganligini bildirgan. Xitoy yerlik doiralari 22 aprel Urumchidagi xalq maydonida bir qism nashr buyumlarini ko'ydirdi. Urumchi to'rida xabarlarda oshkorlanishicha, bu navbat ko'ydirilgan nashr buyumlari 420 ming parchadan oshir ekan. Xabarda bularning hammasining qonunsiz nashr buyumlari ekanligi ko'rsatilgan. Bularning ichida kitob, CD va VCD plastinkalari bor ekan. Xabarda ko'rsatilishicha, mazkur harakatga qatnashgan Abdulum rayonlik birlik sap bo'limi Shahvoniy va saxta buyumlarga qarshi turish ishxonasining boshlig'i Li Shahvoniy buyumlarga emas, balki siyosiy, diniy va qonunsiz nashr buyumlarga mo yuqori besim bilan qattiq zarba berib, siyosiy unum yaratishini ta'kidlagan. Xitoy doiralari kelar oydan boshlab Uyg'ur elida qadimiy asarlarni umumiy muzlik tizim va xizmati boshlaydiganligini bildirgan edi.
Bunu ötküydürlüğen nəşri buyumlarının içi de qadimi əsərlərinin bay yoxluğu. Həm də Uyğurçı nəşri buyumlarının egəlləydiğən nisbəti hazırçına məlum. Gollandiyadagi Uyğur bilyard mahiri Akbar Tahir Gollandiyada ötküzülüyotgan bilyard musobaqasida yaxshi natija qozongan. Akbar Tahir ilgari Xitoy bo'yicha o'tkazilgan bilyard musobaqasida chempion bo'lgan. U hozir Gollandiyada bilyard o'ynamoqda. Musobaqa 4-oyning 25-chi kuni Amsterdam shahrida boshlangan. Akbar Tahir apandining kelajakda dunyo chempioni bo'lish ehtimoli bor ekan. Gollandiyada 9 qitim bilyard chempioni bo'lgan Rene Dekstra apandi Akbar Tahirga baho berib, agar u yaxshi mashq qilsa, dunyo chempioni bo'lishi mumkin dedi. Danlıq tarixçi Turgun Almasning Uyğurlar nomli kitobi Turkiyada Uyğur tilida nashr qilindi. Bu kitobni Dunyo Uyğur qurultoyi nashr qildirgan. Turgun Almasning bu asari 1989-yil Urumchida nashr qilinib, uzun o'tmay Xitoy hukumati tomonidan cheklangan. Ma'lum bo'lishicha, Dunyo Uyğur qurultoyi Uyğur diyorida cheklangan bir qism kitoblarni nashr qildirish planini tuzib chiqqan. Bu kitob Dunyo Uyğur qurultoyining dunyoning har qaysi joylaridagi vakillari tomonidan tarqatildi ekan. Turgun Almasning Uyğurlar nomli asari 2 hafta burun Turkiyada Türk tilida nashr qilingan edi. Amerika Xalqaro Diniy Erkinlik Komiteti dunyodagi har qaysi ellarning diniy erkinlik vaziyati haqida doklad e'lon qilib, Xitoy qatorliq diniy erkinlik xatirisi alayida diqqat qilinadigan davlatlarda diniy erkinlik vaziyatining uzluksiz nacharlashganligini eskertdi. Dokladda Uyğur va Tibetlarning diniy erkinlik vaziyati alayida tilga olinib, o'tgan 10 yilda bu ikki millatning diniy e'tiqod erkinligining uzluksiz eg'ir buzg'unchilik uchirganligini ta'kidladi. Amerika Xalqaro Diniy Erkinlik Komiteti payshanba kuni har qaysi ellarning 2009 va 2010 yildagi diniy erkinlik vaziyati haqida doklad e'lon qilib, Xitoyning diniy erkinligiga uzluksiz, sistemalik va asabiylik bilan buzg'unchilik qilayotganligini, shuning 2010 yili Xitoyni yana Amerika Tashqi ishlar ministerligining diniy erkinlik xatirisi alayida diqqat qilinadigan davlatlar tizimligiga kirgizishni talab qildi. Xalqaro Diniy Erkinlik Komiteti yana Amerika Davlat ishlari ministerligining diniy erkinlikni dabsandigan amaldor yoki diniy erkinlik vaziyati nachar o'lkalarga embargo qo'yishni talab qilib, bu masalani xalqaro minbar va Amerika-Xitoy strategiyalik suhbatida o'tirib qo'yishga chaqirdi. Yevropa parlamentida chaqirilgan Xitoy hukumati bilan suhbatlashish masalasi. Xitoy asosiy qonunining ijro qilinish ahvoli. Uyğurlarning huquqi nomli yig'in 4-oyning 29-chi kuni rasmiy boshlandi. Yig'inga Amerika, Turkiya, O'rtasiya Turkiya jamiyatlari, Kanada, Avstraliya va Yevropa allaridan kelgan 45 atrofida Uyğur faoliyati qatnashdi. Bu yig'inga Uyğurlardan boshqa yana Yevropa parlamenti a'zolari, Vakolatsiz millatlar tashkiloti bosh sekretari Marino Bustachin apandi, Amerika Demokratiya ilgari surish fondi jamiyatining ma'mun boshlig'i Luisa Greva xonim qatorliqlar qatnashdi va so'z qildi. Rabia Qadir xonim ilgirib kelmaganligi uchun uning ichilish nutqini advokat Nuri Turkal apandi o'qidi. Yig'inga 200 atrofida kishi qatnashdi. 28 aprel Shvetsiya parlamentida Shvetsiya parlamenti Uyg'ur do'stlik jamiyati qurildi. Qurilish marosimiga bu jamiyatni qurishni tashabbus qilib kelayotgan bir qism parlament a'zolaridan sirt Shvetsiyada faoliyat olib berayotgan Shvetsiya Uyg'ur komiteti va Shvetsiya ma'rif uyushmasining vakillari taklif bilan qatnashdi. Xristian Demokratlar partiyasidan bo'lgan parlament a'zosi Otto von Arnold apandi yig'inda qilgan so'zda Shvetsiya parlamentida mushundaq bir jamiyatning qurilishining Uyg'ur masalasining Shvetsiya parlamentida kun tartibiga kelishida muhim rol o'ynaydiganligini eskertdi. Yig'in oxirida yig'inning kun tartibi bo'yicha jamiyatning rahbarlik apparati saylab chiqildi. Jamiyat raisligini Xristian Demokratlar partiyasidan bo'lgan parlament a'zosi Otto von Arnold apandi, qasrligini Yechillar partiyasidan bo'lgan parlament a'zosi Mehmet Kaplan apandi ustiga oldi. Qolgan rahbarlik apparatlari keyingi yig'inda to'liqlanadiganligi o'tirib qo'yildi. Hurmatli televizor ko'rguvchilar, yuqorida sizlarga haftalik xabarlar sayfamiz bo'yicha bu hafta jarayonida berilgan muhim xabarlarni bir qator aytib o'tdik. Kelar juma kuni ko'rishaylik. Xayr xush. Xushvaqt bo'linglar.